eshitgan gapingizni shundoq tashlab qo'ymasligingiz kerak. O'rganing, har bittasini tabayyun qiling. Sulaymon Soliy aytayaptiki, salafiylar 5000 tasi chiqardi, 45 ming ro'yxatda. Va bular haqiqiy ma'noda jinoiy faoliyatga o'tmasa qamalmaymiz bularni. Lekin bularni nazorat qilib turibmiz deyapti. Davlatni ikkinchi odam aytayapti. Davlatni ikkinchi odam aytayapti. Ikkinchi odam bu. Endi salafiylarni qanday boshqariladi? Qanday nazorat qilinadi? Yuqorida aytgan balans bo'yicha savol. Qanday nazorat qilasiz? Ichiga shu o'zini odam qo'yadi. Eng katta liderlarni chaqiriladi. Turkiyaga keldingizmi? Ha, nima qilmoqchisiz? O'tirib darnak qilmoqchiman. Qanaqa darnak? Ofis qilamiz, bolalarni yig'amiz, dars beramiz. Xo'p, nima dars berasiz? Mana bu mana dars beramiz. Xo'p. Mana bu narsalarga tegmaysan. Bo'pti. Mana bu vazifalarni qilasan. Xo'p bo'ladi. Kelgan odamlarni sen nazoratini sen qilasan. Bo'ldi deyiladi. Men biroz erkinroq aytayapman. Buni xohlagan narsalarni o'zingiz qo'yib olaverasiz uyog'iga. O'sha ofisni ochib olib, falonchi-falonchiyev deb nom bilan harakat qilayotgan odamlarni zimmasida vazifalar bor. Xotirjam bo'ling, u o'tirib olib tog'da eshigi yo'q, darvozasi yo'q joyda o'tirgani yo'q odam. Ular nazoratda faqat salafiy tushunchadagi odamlarni jamlab tursun. Shotda yig'ilib tursin. Bular nima muammosi bor? Bitta odam bilan gaplashib turaylik. Ha, o'zini odamlarni tiqadi, quloqlar bo'ladi. Lekin rasman gaplashib turadigan odami bor. Sodiq Samarqandiy o'zi o'tirgani yo'q. Vallohi o'zi o'tirgani yo'q edi. U albatta davlat bilan kelishadi, ofis oladi, arendaga qiladi, rasmiylashtiradi, qizil pasport olish kerak, elchixonaga boradi, u bilan gaplashish kerak. Mir Rahmatga aytadi pul kerak deydi. Yana bitta Muhammad Alisiga aytadi pul kerak deydi. Bular bu masalalarda uyushadi. Ommaviy uyushma qilishadi. Finansni bittasi hal qiladi, boshqasini bittasi hal qiladi, ko'chani boshqasi. Shar'iy masalalarda Sodiq Samarqandiyga boriladi. Tushundingizmi? Endi bu yoqdagi odamlar aldanib axloqli, go'zal deyotganiga men aytaman, Alloh taolo muhofazasini qilsin-da. Lekin ular siyosatning ichidagi odamlar. Men bitta odatim chaqirgan joyga boraveraman-da. O'zim yakka borganman. O'zim yakka, hech kimim yo'q. Yonimda hech narsam yo'q, borganman. Kirib Turkiyaga. 17 kishi bilan o'tirib gaplashganman. O'shanda shu gaplarni gapirganman. Qo'ysanglar, siz deganman. Saroy mulla, saroy mulla nima keragi bor? Sizlar kim bilan gaplashib turganingizlar ma'lummi deganman. Men hozir bu yerdan chiqaman, mit meni olib ketmasligiga kim garantiya beradi? Sizlar sotmasligingizga kim garantiya beradi? Chunki men mitni siyosatiga qarshi gapirib qo'yapman sizlarga. Sizlardan oldingi odam dedim. Kim edi undan oldin? Abdulloh Buxoriy degan bola edi. Mirzo G'olib degan bola, marhamatli Anjonbek. U bolani o'sha joyda xuddi shunaqa jarayonni olib ketayotgan paytida mit chaqirgan. Aytganki, senga suiqasd uyushtirilyapti, ehtiyotingni qil degan. To'g'rimi? O'zi chiqib aytdi, o'zi. O Shvetsiyada yashayotgan Muhammad Solih Obutov degan bolani radiosida chiqib, bular savol-javob qildi. Sizga suiqasd qilinayotgan ekan, to'g'rimi dedi? To'g'ri dedi. Meni mit chaqirib ogohlantirdi dedi. Mit nimaga ogohlantiradi? Aloqasi bor demak. Lekin nimaga himoya qilmadi? Men haligi davrida aytayapman. Nimaga himoya qilmadi? Chunki u missiyasini bajarib bo'lgan edi. Suriyadagi janjallar norasmiy askar bo'lib borib xizmat qilayotgan O'rta Osiyodagi o'zbek zabon musulmonlar endi problema tug'diryapti Turkiyaga. Chunki ular endi rasmiy shaklda, rasmiy status bilan Suriyaning chegaralariga Turkiya o'zining askari bilan kirgan edi. Butun hamjamiyat, butun dunyo ommaviy axboroti, afkor ommasi Turkiyani IŞİD bilan, terror tashkilotlari bilan aloqada deb ayblayotdi. U aybnomalarni yopish kerak. Nimaga? Abdulloh Buxoriy da'vati bilan kelgan Suriyaga chiqqan bolalar qo'lga tushib qoladigan bo'lsa, davlat bilan ishlaganman deydi. Agar Abdulloh Buxoriy Turkiyadan chiqib Rusiyaga kelsa, Rusiyada unga imkon beriladi. Turkiyani Turkiyaga shaxmat doskasida shaxh deyishlik uchun. Eng ma'quli nima? O'zini qo'li bilan o'zini yo'qotib olish.
Yo'qotib vardı. MIT bilib turdi. MIT suiqasd qilinayotganini bilib turdi. Nimaga himoya qilmadi, deyapman 17 kishiga. Va ko'zlariga qarayapman. Bechoralarning ko'zi javdirab turibdi o'sha yerda. O'sha kunlarda ularga ham problema bo'layotgandi. Bir qanchasi Ukrainaga qochib ketdi ular. Ukrainaga ko'chib ketdi. Ukrainada kim nima olgan biroz jiddiyda. Men bu gaplarni gapirar ekanman, doim musulmonlarning tarafini olib gapiryapman. Ko'zingizni oching, siyosiy o'yinga tushib qolmang, o'zingizni ota-onangizga yaxshilik qilish, yurtingizga, millatingizga yaxshilik qilish masalasida siyosiy o'yinga tushib qolmang deb aytayapman. Va shu kungacha ular hujum qilmaguncha, bizga tuhmat kampaniyasini uyushtirmaguncha javob bermaganmiz. Javob bermaganmiz, bizni hamma yaxshi biladi, qoraka bilan billa o'qiganmiz. Bu yerda hamma bizni qoraka juda yaxshi biladi. Kimligimizni hamma yaxshi biladi. İlla bizga hujum bo'lganda qarasak hamma jim turibdi. Hazrat rahimahulloh hammaga jim turlaring derdi. Menga Mubashshir akaga sizlar radd yozinglar derdi. Xos gapni biz o'zimiz bilamiz. Ko'chaga chiqib aytmaymizki. Hazrat bo'lsa undoq dedilar, Hazrat bo'lsa bundoq dedilar. Hazrat bo'lganlarda shundoq derdilar. Deganlar bizga. Zikr ahlidan so'rayinda turibdi. Habibulloh Karimov degan chiqib, fitna qilganda unga radd yozganmiz. Keyin odamlar savol bergan. Habibulloh Karimov degani chiqdi. O'sha ilmoniylik har turli fasodlarni tarqatyapti. Unga Abror Muxtor Ali bilan Mubashshir Ahmad domlar raddiya berdi. Siz nima deysiz deganda, biz o'z ishimiz bilan shug'ullanamiz. Siz aytayotgan shogirdlarimiz biz aytgan vazifani qilyapti deganlar. Zikr ahlida turibdi. Turibdi zikr ahlida turibdi. Endi bu loy ko'cha o'zi. Ko'cha loy, chang, buzuq ko'cha. Bu ko'chaga kirganingizdan keyin u yoq bu yog'ingiz loy bo'lishi tabiiy. Endi bizning kiyimimizning loyligini ko'rib bu odam faqat loy ko'chada yurar ekan deyishlikdan odam hayo qilish kerak. Seni hech kim chaqirmayapti-ki. Hech kim indamagani uchun chiqib gapirdik biz. Men xuddi shu taktikani hozir boshida bergan savolingizga ham qo'shib ketay. LGBT masalasida ham ko'rdim. LGBT masalasi bir hafta Bozorov degani provokatsiya qildi, to'g'rimi? Bir hafta faqat musulmonlarning hissiyotiga, musulmonlarning nozik joyiga hujum qildi. Hech kim ya'ni reaksiya bildirmagandan keyin xastimomga chiqib miting qilamiz deydi. Xastimomga o'ylang. Bu kelar xastimomga borib miting qilsa nima bo'lishi mumkin? U Bozorovni o'zini sindirib ketishdi. U yoqqa borsa, 100 ta odam borsa, 100 ta odamni tepalab o'tib ketadi xalq. 10 ming ta odam boradi xastimomga. Maqsad shu o'zi. Uni sindirish, to'polon janjal odamlar chiqsa, keyin masalaga boshqacha tus berish uchun tayyor turibdi blogerlar. Agneshka degani turibdi, tayyor. Agneshka deganini men qo'ydim postini. Uni kirib kelish tarixini ko'pchilik bilmaydi. Uni kirib kelish tarixini ko'pchilik bilmaydi. U O'zbekistonga kirmoqchi bo'lgan paytda O'zbekiston unga ruxsat bermagan. Keyin u tashqi ishlar o'sha elchixona Rustam aka deganmi kim bilandir xat yozishgan. Yozishganda keyin ommaga chiqib shalla qilib qilgan. Meni O'zbekistonga kiritmaslik uchun hamma ishni qilishyapti. Menga intim munosabat taklif qildi, shalla qilib qilgan. Keyin sud bo'ldi, tekshirishdi. Tekshirishdi. Tekshirganda unaqa gap yo'q. Kechqurun bo'shmisiz degan narsani yozgan xolos. Bir rasmiy masala bilan yozgan endi. Desa buni shalla qilib qildi-da meni dedi kirgizmaslik uchun shuni butun ommani ichida ko'tardi, ayyuhamnos qildi. Keyin unga ruxsat berdi O'zbekistonda, buni tarafini oldi. Mana shu blogerlar, shu besh barmoqlar tarafini olgan o'sha paytda. O'shanchini olib kelib besh barmoqda unaqa qilishgan. Mehmon qilishgan, yana maqtashgan Al Jazeera'ning jurnalisti. Mana nima uchun kerak ekan u? Hozir bu vaziyat bo'lgan paytida darrov chiqib olib, anu provokatorni bir haftalik provokatsiyasini indamadi-da, unga qarshi chiqqan bolalarni terrorist deb nomlayapti. O'sha hodisalarda vaziyatni men o'zimni tahlilimda qarab turibman, bolalar qoni qaynagan. Hamma chiqadi-da, qonun nima? Bitta bola chiqyapti, o'sha meni uyimga borgan bola, Fozil degan bola. Amir Temur xiyobonidan jonli efir qilib, kim iymonli bo'lsa kesin deyapti.
Kurgan bu şeyler. Ya başka narkinsi. Ya başka sen. Ha başka. Uşnaka diyaptı. O bilmiydi o. O yaxşı iş qilyapman deb o'ylayapti. Ha, unga qarshi chiqishlik yaxshi, lekin sen chaqiryapsa 100 ta odam kelsa nazorat qila olmaysan. 100 tani ichida 10 ta provokator bo'ladi. O'zini provokatorni tiqadi. O'tda hamma yo'qni tekislab tashlashadi. O zo'r ishni qilding deysanda, o tashqaridagi bosimdagi odamlar aytadiki, O'zbekistonda terroristlarga imkon berilyapti. Inson huquqlari himoya qilinmayapti. Qonuniylash, ya'ni qonuniy vaziyat izdan chiqib ketishligini xohlashyapti. Lekin yaxshi niyat bilan boshlanadi. Buni tushuntira olmadim. Oy dedim, oy, sen chaqirsa boraverma. Bilsang ekan, tartibli, intizomli qonunga asoslangan bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas. Sen uni nazorat qila olmaysan-ki, dedi. O'sha kuni men ham bordim, borib qo'limdan kelgan odamlarga aytdim, "Birta turmanglar, to'planmanglar." Tamam, mavqifni bildirdik, tamam, lekin İkita adamı teptirip, üçte adamını Allah-u Ekber dedirtirip, kelime zor, keylege karşı hücum, bu Müslümanlı nafsaniyetine yok edigenlerse, lekin kanunge zıt işgı geldiği için keylerine cezalaşmaz, bunlarına cezalaş gereği deyip geçiyordu. Maksat uzun görmüştü. He, umuman başka maksat. Adamını çıkarıp alsa buldu, bunu yazıp duyuyorlar, cin şart degen adam var. Cin şart. Fırtkan sabır yazdıydın mı yok mu? Cin şarp degen adam. Bu ne? Şarp mı? Şarp. Rusçası ge dijin deyip kıdırasız. Bu yıkılıp gitmeyi demiş ki. Bu 2018 yılında öldü bu. Başarısını görseniz şeytan hazır kıla degen adam. Hani şu adam hani. Başarını karay. Şeytan hazır kıla degen adam. Bu adamın kitabı var. Diktaturadan demokratiyaga o'tish. Diktaturadan demokratiyaga o'tish degan kitob. Ukrainadagi rangli inqiloblarning kitobi bu. Ana shu kitob asosida qilishgan inqiloblarni. O'sha inqiloblarning klassik usuli bor. O'sha usul bizda qo'llanyatuvdi. Men kitobni mundarijasini ham ko'ring, qanday nima qilinadi, qanaqa ishlar qilinishligi. Va bu bilan vaziyatni ya'ni mutadillashtirish kerak. Qanaqa mutadillashtirish kerak? Odamlarga kim qanday o'yin o'ynayotganligini ko'rsatish kerak. Shunda Amir Temurga bordim, mikrofonni qo'ydimda 33 minut ko'rdinglar. 33 minut gapirdim. Pozitsiyamiz aniq, u birodarlar. Biz 120 qonun bizda turibdi. Hali atkaz bo'lganligi yo'q. LGBTga qarshi jinoiy javobgarlik bor. Buni mas'ullar qarash kerak. Lekin hoy musulmon birodarlar, bu şartning, cin şartning strategiyasi. O'ynab qo'ymanglar, Allohu akbar deb qichqirmanglar, bizga kelib noqonuniy bori sindirib tashlamanglar. Qonuniy talab qilaylik. Qonuniy talab qilaylik. Davlatda hali Qushirbayevga ham aytdim men, Rasul Qushirbayevga. O'sha kuni bir kun o'tgandan keyin hech kim rasmiy munosabat bildirmayapti. Qushirbayev chiqib olib chiqib aytayaptiki, şu çıkıp Allah-u Ekber degenler noto'g'ri qildi. Undan unda. Oy, oldingisini gapir, Qushirbayev dedim. Janoblari, ben onu hurmat qilaman o odamni. Nimaga oldingi pozitsiyada turmayapsiz? Darrov rangli inqilob kitobiga ko'ra mo'ljalni o'zgartirib oldingiz. Bizni bolalarni ayblashib o'tib ketishdi. Ushnaqa qilinadi o'zi. Jinoyatni provokatsiya bilan boshlanadi. Unga javob bergan odamlar ayblanadi. Ayblangandan keyin bu xalq ko'tariladi. Ko'tarilgandan keyin boshqa yo'lga yo'naltiriladi. Men sodda stilistikasini, uslubiyatini aytayapman. Senariy shunaqa. Ha, chiqib gapirgandan keyin agar kuzatgan, aktiv kuzatgan odam bo'lsa, yaxshilab e'tibor bersin, shundoq relis o'zgarib ketdi. O'sha gapdan keyin. Men chiqqanimdan keyin 1 soat, 2 soat o'tmasdan Komil Allamjonov munosabat bildirdi. Bu rasmiy munosabat. Men aytgan gapni 100% tasdiqladi. Faqat hamma gapiravermasin dedi. Chunki men sal oldiroq gapirib qo'ydim ulardan. Ular gapirish kerak edi buni. Tushunyapsizmi? Davlat miqyosidagi rasmiy odam bu voqeadan gapirish kerak edi. Ular gapirmoqchi edi ekanda men oldin gapirib qo'ydim. Keyin e'tibor bering, Ozodlik, BBC bu masaladagi LGBT mavzusini o'zgartirdi.
Anu bolani nima deyishdi? Inson huquqlari himoyachisi deyishdi. Asli u dedi, maqsadi bu provokatsiya emas dedi. Buni maqsadi shovvosoy dedi. E'tibor beryapsizmi? Mavzuda LGBT provokatsiyasi bor edi. Bu sindi. Davlat rasmiy ma'noda unga atkaz berdi. Biz musulmonlarning nomidan agar shunga qarshi turish jinoyat bo'lsa, biz jinoyatchimiz dedik. Fleshmob bo'lib ketdi hamma yo'q. Ko'rdiki, bu masala ish bermaydi endi. Kim buni himoya qilsa, LGBT bo'lib qoladigan bo'ldi. O'zbekistonning ichida yurgan xoinlar tashqaridagi odamlarning zakazi bo'yicha LGBTni himoyachisi o'zini kimligini sotib qo'yish ehtimoli chiqdi yuzaga. Shuning uchun asli masala shovvossoy edi. Ha, asli masala siyosiy edi. O'shaning uchun kaltaklashdi. Voy, yaxshi ko'rgan qizini gapirtirishdi, nima dedi? Urib ketganlar harbiylar dedi. Gavdasi katta-katta odamlar davlat turib ketdi deyapti. BBC bunga imkon beryapti. Ko'ryapsizmi? Men deganim, bunga o'xshagan o'yinlarga aldanmaslik kerak. Buni yana boshqa strategiyalar bor.